Assalomu alaykum va rahmatulloh. Atlant Fortuna kompaniyasi taqdim etadi. Xonadoningiz, issiqxonangiz va suv biznesingiz uchun soatiga 250 litrlik suv tozalash filtrlaridan boshlab, soatiga 20 tonna va undan katta hajmdagi suv filtrlarini Atlant Fortuna kompaniyasi ishonchli, sifatli va qulay narxlarda sizga yetkazib beradi. Atlant Fortuna kompaniyasi omborxonasida suv filtrlari uchun barcha turdagi ehtiyot qismlari yetib keldi. Ko'mir, suv yumshatish filtri, katyanit, ko'mir, kvarts uchun FRP boshqalar. Katta va kichik hajmdagi suv filtrlari uchun kartridjlar va korpus kartridjlar. Barcha hajmdagi suv nasoslari. Kichik, o'rta, katta hajmdagi suv rotametrlar. Suv bosimini o'lchash uchun manometrlar. Qo'shimcha suv tozalash bosqichlari: azonator, ultrafiolet, kontroller, konduktomerlar. Katyanit, kvarts, ko'mir uchun klapanlar. Suv filtrining asosiy o'zagi bo'lgan teskari osma tizimi, ya'ni membranalar. Atlant Fortuna kompaniyasi o'z mijozlariga hamyonbop, qulay va eng asosiysi sifatli sinilaradi.